Assalomu alaykum avvalambor. Bir yaxshi ko'ngli pok inson she'r yozgan ekanlar. Ota yuring hajga boramiz, ona yuring hajga boramiz deb yozibdilar. She'r juda ham ta'sirli bo'lgani uchun, har bir farzandni farzi bo'lgani uchun qo'ldan kelgancha kuyga solib ko'rdim. Xato va kamchiliklar uchun shoirimizdan va sizlardan uzr so'rayman. Quvnoq.com taqdim etadi. Mehr qo'yib yolg'on dunyoga qachongacha davron suramiz? Sajda qilib Qodir Allohga, ota yuring hajga boramiz, ona yuring hajga boramiz. Zimmangizda ro'zg'or tashvishi, shu tashvishni baham ko'ramiz. Tugamaydi bu dunyo ishi, ota yuring hajga boramiz, ona yuring hajga boramiz. Garga bani qilmasak talab, mahshar kuni yuzi qoramiz. Bu dunyoda eng katta savob, ota yuring hajga boramiz. Qilib